Sizlarga Toshkent shahridan arzon uy kerakmi-da? Bitta kvartiraning puliga 2-2 sotixli hovlimiz sotilyapti. Mebel texnikalari bilan remonti shundoq kelib yashab yuboradigan holatda. Ketdi ko'ramiz. Bu uyimizni kirish qismi, darvoza xonasini ko'rsatsizlar, 3-4 ta mashina bemalol sig'adi. Narxini 77 ming dollar so'rashyapti. Endi uyimizni, xonalarni ko'rib chiqamiz. Eshikdan kirishimiz bilan bu tomonda ko'rishingiz mumkin choy ichib o'tirish uchun joylar ham qilib qo'yilgan. Bu tomonda bo'lsa bu birinchi xonamiz, katta mehmonxona bo'ladi. Konditsionerlari o'rnatib qo'yilgan, mebel texnikalari qoldirib ketiladi. Bu yerda bitta yotoqxonamiz joylashgan. Menimcha bosib o'radigan joy. Kelin mazza qilib yashaysiz. Mebel texnikalari tayyor. Biz o'taqimiz bo'lib qolibdi. Bu yerda yana bitta katta yotoqxonamiz joylashgan. Kanalizatsiya, barcha kommunikatsiyalari bor. Bu yerda hovlisi, oshxona, yuvinishxona hamda kladovkalari joylashgan. Lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, Sergeli tumani Qumariq shunoqqina Pepsi zavodini oldida joylashgan. Egalarining nomerini pastga yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib baraka qilsangiz bo'ladi.